Boysun tumanidagi Xo'ja Mayxona bulog'i azaldan mahalliy aholi o'rtasida shifobaxshligi bilan mashhur bo'lgan. Maftunkor tabiat manzaralari qo'ynidan sizib chiqayotgan ob-hayot o'ta tiniq va yilning 4 faslida ham birdek salqin bo'lib turadi. Uni iste'mol qilgan yoshi keksaga quvvat ulashib, qalbiga xushnudlik bag'ishlaydi. Xo'ja Mayxona tabiiy mineralga boy buloq suvi yurak qon tomir kasalliklarida ayniqsa foydali. Buloqdan sekundiga 3 kub suv otilib chiqadi. Mana biz hozir muqaddas Xo'ja Mayxona bulog'ida turibmiz. Mana Xo'ja Mayxona bulog'ida 88-90 yillar mana Chilonzor liniyasi ortilgan. Bu liniyadan 6 mahalla suv ichadi. 2018 yil oxirlari 2019 yillarda Boysun tomonga 2-chi liniya tortilgan. Bu yerdan 16 xo'jalik nima aholi punkti suv ichadi. Hozirgi paytda shu bu yerdan samotok borib, keyin nari tomoniga nasoslar qarish suv tortilyapti. Hozir yuqorida keyin katta hovuz o'rnatilib, bundan aholiga tarqatiladi. Bu suvimiz juda shifobaxsh. Mana shu suv tortilgandan keyin aholida mana Darband, Chilonzor, Xo'jaobulg'on, Tillakamar aholilarida umuman sariq kasalliklari, yurakda o'tda toshlar, oshqozon yaralari bo'lgan odamlar hammasi shifo topib, hech qanday bir kasallik yo'qolib ketdi. Asosi buni kelib chiqishi endi juda yuqoridan keladi. Bu mana sovuq esir vaqtida bu yerdan g'avosga kelib, bu yerdan kirishgan. Kirib 1-2 km yurishgandan keyin juda katta bir vodopad bo'lgan, suvlardan sharshara bo'lgan, sharshara tushib kelayotgan bo'lgan. Nariga o'tish olmagan, juda tog' tepalaridan endi qorlardan keladi asosi bu. Juda qor bo'lgan yillari, yog'ingarchilik ko'p bo'lgan yillari suvimiz juda ko'payadi bu. Hamma tomon oshib, tosh ketadi. Endi bunda quroq yillari, shunda eng quroqchilik bo'lgan paytda ham yarim kubdan kam bo'lmaydi bu suv. Ko'paygan paytlari 4.5-5 kubgacha bo'ladi. Hurmatli yurtboshimiz tashabbuslari bilan Xo'ja Mayxona suv bulog'idan tuman markaz va qishloq aholisi yashash punktlarini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash topshiriqlari berilgan edi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2017 yil 24 iyundagi 538 sonli qarori asosida diametri 530 mm temir quvurlari bilan 29 km va diametri 500 mm polietilen quvur bilan 7.1 km jami 36.1 km suv quvurlari tortilish hamda 3000 metr kubdan 2 suv to'plash va tarqatish hovuzi, 200 metr kubdan 2 suv uzatish hovuzi va suv ko'tarish nasos binolari qurilishlari rejalashtirilib, ishlar jadallik bilan boshlangandi. Ushbu ishlarni bosh qudratchi O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyatining maxsus mexanizatsiyalashgan yo'l stansiyasi va yordamchi korxonalari ikki smenada ishlarni tashkillashtirib, nihoyasiga yetkazdilar. 2018 yili qurilish ishlari boshlanib, 2019 yilda mana shu hozir turgan joyimiz qurib bitkiziladi. Buni evaziga Boysun tuman aholisini 17 ming tasiga hozirgi kunda ichimlik suv yetib boryapti. Bu bilan bizning ta'minlanish darajamiz 60.9%ga ko'tarildi. Hozirgi kunda tuman markazini, Gaza mahallasini, Didorkam qishlog'i hozir ko'rinib turganday tepalikdagi joyimizga yana tuman hokimligini homiyligi, viloyat suv ta'minotini rahbarlarining yordamida 2 km 300 metr ichimlik suv quvuri tortildi. U ham shu inshootimizdan beriladi. Keyin o'zimizni tuman bo'limi, keyin mahalliy aholini ko'magida Sho'rsoy gazani mana shu 120 ta xonadonda ichimlik suv ta'minoti yaxshilanishiga erishdik. Boysun tumanidagi shifobaxsh Xo'ja Mayxona bulog'i suvi bugun Boysun tumani markaziga yetib keldi. 36 km masofadan tog'li tumanga toza ichimlik suvi olib kelish uchun respublika byudjetidan 59 milliard so'm mablag' yo'naltirildi. Xo'ja Mayxona Boysun ichimlik suv tarmog'idan tumandagi 7 mahalla fuqarolari yig'ini va ulardagi 7 aholi punktlari, jumladan Pudina, Sarqami, O'rtabo'z, Jarqishloq, Oqjar, Pitov va Navro'z qishloqlari markazlashgan holda ichimlik suvi bilan ta'minlanib, jami 25685 nafar aholining toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyoji qondirildi. 26 yil bo'lib suv toydan ichib yotib edik. Hozir Xudoga shukr mana kranga keldi. Endidan ari kranga pastani qurimaydi, suvni ichib bemalol nima qilib o'tiramiz. Rahmat, hammaga rahmat. Prezidentimizga ham rahmat. Shu suv o'tkazatganlarga ham rahmat. Hammasiga rahmat aytaman. 2021 yilda tumanning Oqjar mahallasiga aholi uchun viloyat va tumanning ikkinchi sektor vakillari tomonidan 4.3 km ichimlik suvi tarmog'i tortilib, 97 ta xonadon
bitta maktab. Bundan tashqari mahalladagi bog'cha va turli xil yuridik tashkilotlar ilk bor ichimlik suvi bilan ta'minlandi.